Uni shokolad dedingiz-ku. Ha, endi bilish kerakmi, shokoladmi, kesakmi? Ketdik, toy. Nima qoldi, toy? Сгущённый молоко olaylik. Amaga arava kerakmi? Ya uka, arava kerakmi deb san Muhriddinni xafa qilyapsan. Muhriddin, tog'angga bir mahoratingni ko'rsatib qo'y. Arzonroq qilib beraman, 50 ming. 50 ming? Muhriddin, ertadan bozorda arava tortasan. Bir reysi 50 ming ekan. Kamida bir kunda 1,5 millionta tortsang, biz milliarder bo'lib ketamiz. Tushunyapsanmi? Arava olib berasizmi? Ha, arava pul turadi. Ha, mana beminnat qo'ling bor-ku, bolam, ko'tarib tashlayverasan. Dada. E, bo'ldi, ko'p gapirma. Erkak kishi yoshlikdan mehnatda katta bo'lishi kerak. Ishlaysan ertadan. Ukamchi? Dada, yana ukamchi deyapti-ku. Ha, ukang kichkina hali. Qachongacha kichkina deysiz? Institutda dars beryapti-ku.